Joriy qish mavsumi O'zbekiston energetika tizimini sinovlar qarshisida qoldirgan bir paytda mamlakat hukumati yirik loyihaga qo'l urmoqda. 24 yanvar kuni Sirdaryoning Shirin shaharchasida quvvati 1500 megavatt bo'lgan issiqlik elektrostansiyasi qurilishiga start berildi. O'zbekiston hukumati bilan Saudiya Arabistonining Aqua Power kompaniyasi hamkorligida qurilayotgan umumiy qiymati 1.2 milliard dollarli bu stansiya mamlakatning energetik quvvatini sezilarli oshirishiga umid qilinmoqda. Yakshanba kuni o'tgan marosimda qurilajak yangi stansiya hozirda ishlayotgan boshqa issiqlik elektr stansiyalaridan 2 barobar kamroq tabiiy gaz iste'mol qilishi ma'lum qilindi. Shuningdek, marosim davomida Aqua Power kompaniyasi bilan Buxoro va Navoiy viloyatlari chegarasida umumiy quvvati 1000 megavatt bo'lgan qiymati qariyb 1.3 milliard dollarli ikki shamol elektr stansiyasi loyihasi bo'yicha ham kelishuvlar imzolandi. O'zbekiston bilan 25 yilga tuzilgan shartnomaga ko'ra, hozirda dunyoning 13 mamlakatida elektr energiyasi va chuchuk suv ishlab chiqarish bilan shug'ullanib kelayotgan Saudiya kompaniyasi Sirdaryo viloyatida qurilishi boshlangan issiqlik elektr stansiyasiga egalik qiladi va O'zbekiston Milliy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati stansiyada ishlab chiqarilgan energiyaning yagona xaridoriga aylanadi. Shu tariqa O'zbekistonda ilk xususiy elektr stansiyalardan biri paydo bo'lmoqda. Mamlakatda 2019 yil davomida qariyb 63 milliard kilovatt soat elektr energiyasi ishlab chiqarilgan bo'lsa, hozircha 2023 yilda ishga tushishi kutilayotgan yangi elektr stansiya yana qo'shimcha 12 milliard kilovatt soat elektr berishidan umid qilinmoqda. O'zbekiston yiliga iste'mol qiladigan elektr energiyasining qariyb 85% issiqlik elektr stansiyalardan olinadi. Biroq bugunga qadar ishlab kelayotgan ushbu 11 ta stansiyaning 80%dan ziyoti o'tgan asrda ishga tushirilgan bo'lib, ularning ma'nan va texnik jihatdan eskirganligi hozirda mamlakatda kuzatilayotgan energiya taqchilligining asosiy sabablaridan biri ekani aytiladi. Prezident Shavkat Mirziyoyev yillardan beri energetika tizimidagi qoloqlikni tanqid qilib, sohaga davlat xususiy sheriklik tamoyili asosida xususiy sektorni jalb qilish zaruriyati haqida gapirib keladi. Shunday qilib, qurilishi hali boshlanmasdan turli xavotirlarga sabab bo'lgan atom elektrostansiyasi qarshisida Sirdaryoda qurilayotgan yangi elektr stansiyasi o'zbekistonliklarning qishni issiq va yorug' o'tkazib olish orzusining qayta jonlanishiga turtki berishi mumkin.